Bugungi videomiz juda qiziq bo'ladi. Sababi meni o'zimga yengillik bo'lgan nasoslardan bittasi Vero kompaniyasidan sirkulyatsionni nasos. Buni yaxshi tomoni narxi $68 sizlar nima olasizlar? Magnitli sirkulyatsionni nasosaga magniti buni oddiy mana shu sistemaning ichida mayda-chuyda temir qirindilarni o'ziga magnit qilib ushlab oladi. Keyin ora-orada tozalab turishga, bu katolilarning ko'p umrga yetishiga, bundan tashqari 6 ta skorisi bor ekan buni. Hanga yoqqanligiga buni garantiyasi 36 oy berishyapti shu kompaniyadagilar. Resirkulyatsiya uchun, issiq suv uchun mana bunaqa oddiy nasoslar qo'yish mumkin emas, chunki buni korpusi chugundan ertaga zang bo'lib, tishlar yuvayotganida, cho'milayotganida zanglarning ta'mlari kelib qolishi mumkin. Nasoslarga strelkalarga qarab, yo'nalishiga qarab qo'yiladi. Havo kirib qolgan bo'lsa, mana shu natyurkada ochib turib havolarni chiqarib yuborsa bo'ladi. Endi buni padachaga yoki obratga qo'yish hech qanaqa farqi yo'q, sababi bu 110 gradusgacha ishlaydi deyilgan. To'xkontrolli kotyolarimizning maksimum o'zi 80 gradus bo'ladi. Ba'zi bir nasoslar keladi-ku, lekin vilkasiz keladi. Bunda tayyor shtekka mana vilkasi bilan kelyapti. Yana qanaqadir bilgilar kelgan bir savollar bo'lsa, kommentariyaga yozinglar. Foydali bo'lgan bo'lsa, foydali yozib qo'ysanglar, biz xursand bo'lamiz. Shu videoni tanishlarga jo'natib, keyingi videoni o'tkazmak uchun podpiskani bosib qo'ying. Sog' bo'lasizlar.